Cho'qaroq archinglar, mana haligi so'z bor, po'choq qishib ketmasin. Qobiljon, pichog'ingni bundoqchi. Aytdim nimaga Mag'fira seni tanlagan. Oy, chayapsizmi, chay? To'g'ralgan so'z yema, o'g'lim, qo'y managa. Ha baba, yomon bo'ladimi? Yomon bo'lmaydi, so'z yetmay qoladi. Tur, mana qanaqa o'ynab turinglar. Hayda buydan cho'lag'im. Ey, juqaroq, qiz, juqaroq, mana qog'oz ta'mini bilsa bo'ldi, yetmay qoladi hozir. Hammaga men senga, men senga qilib turib. Ilhom akalar, stolga bitta ariq bering. Bittaroq Ilhom akaga. O'tir, o'tir, o'tir. Bor Ilhom akang o'zi kel seni. Ilingan odam so'rab ketib berib beraverma. Jo'n qara. Qara, butun tarix jiver, men buni kesilganicha, mana tanliga yaxshi ko'rinayotganicha men tur hayda buydan chiq. Skalatda o'zingdan boshqa hech kimni kirgizma, tushundingmi? O'zingdan boshqa. Xo'p. Nodirjon, bilasan-ku o'zing buni. Ana Sherali akam to'ydagidek chiroyli qilib o'tkazib berish to'yni. Mana jegan joylaringda tanliga qolib ketmasin, tushundingmi? Kim buni oshni usti hali ochilmagan, qayta ochyapti. Xudolarga beringlar birinchi oshni. Buni napkanim odam boshqa bittadan ko'taraman, hani bo'lib ichinglar. Yetmay qoladi buni. Aka, yetkazib kam-kamdan go'shtlarni solaver. Ey, mana shamman to'g'ri zarurmang. 4-5 martalab damlab ustiga yetmay qoladi hozir. O'tdan damlab bermayman-u, skladga kirsam skladga aralashdingiz. Bayga kelsam bayga aralashyapsiz, iya. Qo'ysangizchi. Mana sen qayerda bo'lsa shey ekansan, o'zing tinmaydi, ko'ting tinmay bu ey. Meni o'g'limni uryapsiz. Bilib turib uryapman. Baba, menga ham osh bering. Yana kiloringdan o'zing moy 106 kadrg'ini jeb olgansan. Buni talinga adashtirib bermanglar, men mahallaniki hamma yozilgan. Ilhom, men zormandan ichib nima qilasan? O'zingni ham oilangni ham xor qil. Men seni o'ylab gapiryapman, bola. Men o'zim Bizga ham qo'y qani. Qani qanday bo'ldi u tuz? Yo, zo'r, zo'r, zo'r. Yaxshimikan bunisi? Men benzin akib qo'yasan buni. Tushundingmi, dvijokka? Kechga suv o'tkazib qo'yamansan. Hali joningizga tegmani shuncha ovoragarchilik. Biz ham odamlarga o'xshab restoran, to'yxonada qilaylik to'yimizni. Onasi yebsa, pulni qayerdan topaman men senga? Uni ikkita mol sotib qilyapman ham. Uyingizda qilgandan arzon tushadi. Mana Chiroqchida O'ymovutda. Safron degan to'yxona ochilgan. Vobshe dahshat. Ichlari ham chiroyli. Katta LED ekrani bor. Xizmatlari ham professional, dada. Videoga ham chiroyli chiqadi-da. Mayli bolam. Men ko'rmagan kunlar sizlar ko'ringlar. Pulni ber. Qandir shurqa ham aytaman, mayda chuyda abrchiqlarni olib borib yurman. Tushundingmi? Katta-kattasi borsin, tez. Haliz ko'payib ketadi yoqayam. Qaytib kelib yurmagin, tushundingmi? Kelin qayerga ketyapti? Indamang dada, ketsa ketaversa, ajrashaman, yashamayman bu bilan. Nimaga ajrashasan? Senlab gaplashyapti men bilan. Hozirdan senlab gapiryapman. Ha-da. Dadasi, sen nima aralashyapsan o'g'lingni ishiga? Borishingni qil. Man ayan ko'ryapsan-ku. Men chidab yashab kelyapman ancha yildan beri. Meni o'ylamasang ham ketgan rasxodni o'yla, bolajonim. Sen bilan mendan oldin haydagan mashina. Bu ham to'g'ri. Buni qo'lak keyin. Happy Nation, Happy Nation. Qayerga yuribsan? Dars nechada tugadi, ha? Nechada tugadi? Men senga nima dedim? Ahvoliga qara, ahvoliga qara. Odam bo'lmaysan. Urma, urma. Mollar gazeta o'qitdi. Sen kechgacha topibsan. To'xta! Kameraga men futbolga borishim kerak. Men bu yaxshi ko'rgan qizim adasi. Yoqmas ekanman. Qiz rozi, ada norozi. O'shani rozi qildirish kerak. Rasmni men aerodromdan tashib, o'zing boraver. Boraveraymi? Boraver, boraver, boraver. Kerak mendan haydab. Kim bor? Ra'no. Ra'no. Adang qayerdalar? Buni ko'miri qarang buni. Ko'mirni olib kel. Mo'min akam, Mo'min akam kelibdilar. O'g'li adasiga o'qib qo'yibdi-yu. Qaraysiz. Tezroq bo'ling. Nima vahima qilasiz? Chaqirganlaring endi 1,5 soat bo'ldi. Odamlar 3 kunlab kutyapti. Qani kasal? Oy, oy. Oy, oy, oyoq tegayapti. Voy. Voy. Abror aka. Har oynani sindirgan mana qo'yayotganga o'zing O'g'lim kechagina apirgan to'pini qanday jo'g'atding, ha? Qimmat gapirdim. Bugun tepdingiz. Hay bolama, bir yo'qolgan narsa topiladi. Ko'nglini sindirma bolani, bolam. Ammo san narsa yo'qolib kelganga biron marta urushganman, a? Kechirimli ona bo'lganman. Molni yo'qotib keldingmi, mol? Jildirib qo'ydim soyog'i, bo'shalib ketibdi. Bor bug'doyga tushgan bo'lsa go'shtga topshirib yuboradi. Tez topib kelmasang uyga kirma. Oğlum, 4 ta olma, 4 ta onar, keyin 4 ta boyachan haligi julni bor-ku. Kivi. Ha, kivi nechta meva bo'lyapti общий? 15 ta. Qanaqa 15 ta, 12 ta, qara 4 ta olma deb. Hey. Urushib ham dars o'rgatadimi bolam? Bu turishda kallasiga kiradimi, a? Men senga qanday o'rgatardim? Dona-dona qilib tushuntirardim. Muloyim ona bo'lganman-ku. Muloyim ona? Ikkala 62 da. Qanaqa 62? A? Qanaqa 62? Hali ikkalaga kelganimiz yo'q. Qanday kelmaysan? Boshidagi o'sha ikki karra, boshidagi. Harakat keling. Tog'a, endi 3 oy kanikul siznikida bo'laman. Barakalla jiya. Kenayim qani ko'rinmaydilar. Hozir ko'rasan. Ha, yo'q, his qilasan. Gilam to'g'rilab qo'yaveraman, kimdir shunaqa qilib yig'ib qo'yaveradi. Tavba qildim. Kim edi bu tog'a? Kenay his qildingmi? Gilam ustida nima bor edi? Jiyani ham palakat ekanda. Bir yoshingizda o'yladingizmi? Ketdi. Jiyani bor demaydi. Tog'a, siz ham yiqildingizmi? Qonim ochdi. Kenayim qattiq ekanlar, a? Kenay, nima qilyapsiz? Mani ushlab turing. Jiyanim nima qildi? Mani ushlab turing. Jiyaningiz ham shuni ushlab oluvdi, duvdirlar. Nima tushmayapti bu? Tushmayaptimi? Bering, buni mana bunaqa qiladi. Sen jinnimisan, xunaning qursin. Tur, tog'ingga qara. Jiya, imkon bor uyga keta qolasanmi? Ketaman. Jiya, o'g'lim sog' salomatmi? O'g'lingizmi? Ha, mana soppa-sog' o'tiribdi. Uyga kiring, tog'a. Yo'q, jiya, kelindan qo'rqaman. O'zingiz bu yoqqa chiqaveringlar. Keliningiz uyda yo'q, qo'rqmay kiring, tog'a. Assalomu alaykum tog'ajon. Jiya, kelin keldi. Xush kelibsiz tog'ajon.